Amin. Allah Teala bu merhum mütevaffat Şad Hacı'nı bana bu nimada Facebook'larga koygan ekansizlar. Gördüm. O şimdi yığılab Allah'a o yerda münacat qilib, o'tganlarga Xudoning rahmatini tilab, o'z e'tiqodi bo'yicha, o'z ixlosi bo'yicha yaratgan Mavlosiga borib, arzi dog'ini qilib, kelib mana Allohning rahmatiga, jannatiga ko'chib o'tibdi, armoni yo'q ekan. Bu dunyoga kelish ketish hammamizda bor narsa. Alloh taolo bu og'amiz rahmat, abadiy manzillari jannat qilsin. Mana kecha bugun o'qildimi? Janoza kimiki o'qisa bir yo'l janoza gunohidan bo'lur albatta toza. Bu kelib mana hozir ko'ryapmiz, mana Farg'onadan keldik, mana bu joydan bu Shahrixon va butun dunyo kelar bu yerga. Men hayratda qoldim. Kelayotgan odamlarni shunaqa Fotiha ko'p odam kelyapti. Nima uchun? Xizmatini o'tkazib qo'yganligi uchun, rozi qilib qo'ygani uchun odamlar muhabbat bilan har kim yashasa hayot 10 yil yashaydimi, 40 yil yashaydimi, 1000 yil yashaydimi, bir kunchalikka tatimaydi jon chiqayotgan vaqtida. Mana shunday xizmat qilib o'taylikki, hamma orqamizdan yig'ilib otangga rahmat deb qolsin. Xudo sizlarga sabr qanoat bersin. Salomat bo'linglar. Siz kimsiz? Men Otingiz kim? So'hrobjon. Bor, Xudo sabr qanoat bersin.